Bitta yengil mashinani puliga mana shu 4 sotix fundamentlari quyilgan, qurilishga tayyor bo'lgan 4 sotixdan iborat yer maydoni sotiladi. Xo'p, ko'rib turibsizlar, ikki tomonimiz hovli, aholi. Xo'p, suv, gaz, свет, ichimlik suvi hammasi боевой. Kadastr hujjatlari ham bor. Bemalol notariusni ustiga bemalol oldi sotdi qilib to'lovni qilsangiz bo'ladi. O'ziga yarasha molxonasi bor. Xohlasangiz ishlatasiz, xohlasangiz buzishingiz mumkin. Xo'p, mana chetlariga fundamentlar quyib qo'yilgan chegara uchun. Bu tomonimiz ham yopiq. Xo'p, mana ko'rib turibsizlar, 4 sotix maydondan iborat Buxoro viloyati, Buxoro tumani, Otquchi qishlog'ida joylashgan mana shu 4 sotixdan iborat bo'lgan yer maydoni fundamentlari bilan sotiladi. Xudo xohlasa, oladiganlar bo'lsa, marhamat, ekranda telefon raqamlar bo'ladi. Narxi 13 ming aytilish narxi, mana shu turish turmushi bilan. Xo'p, yo'l, mana yo'l mana shu yerga bor. Mana bu narsalar olinadi, mana shundagina yo'l, mana. Ko'rib turibsizlar. Suv bor, gaz bor, свет bor, ichimlik suvi bor, hammasi bor. Fundamentlar tayyor quyib qo'yilgan. Fundamentlar quyilganiga bir 5 yil, 6 yil bo'lgan. Pul zarur, срочно sotiladi. Olaman deganlar bo'lsa, marhamat, Buxoro viloyati, Buxoro tumani, Buxoro kolxozi, Otquchi qishlog'ida joylashgan mana shu 4 sotixdan iborat bo'lgan yer maydoni fundamentlari bilan sotiladi, azizlar. Olaman deganlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, bizdan taklif, sizdan esa qaror qabul qilish. Shu mahalladagi, shu atrofdagi yashovchi akalarimiz, ukalarimiz, uchastka qidirib yurganlar bo'lsa, marhamat, kvartiradan sizga удобно tushadigan mana shu hovli. Зато hovli bo'ladi. Ikki etajlik qilib solaman desangiz ham, bu ikki etajlikka mo'ljallangan mana shu fundamentlarimiz podval uchun ham joylar qilib tayyorlab qo'yilgan. Xullas, o'zizni ehtiyojingizga qarab uchastkani ko'tarishingiz mumkin. Ko'rib turibsizlar, mana yo'l bor, gaz bor, свет bor, hammasi qulayliklari bor. Xullas, 4 sotixdan iborat bo'lgan yer maydoni fundamentlari bilan sotiladi, molxonalargacha bor. Забор lar uchun fundament ham olib qo'yilgan. Ekranda telefon raqamlar, 13 ming dollar aytilish narxi, kelishiladi. Buxoro viloyati, Buxoro tumani, Buxoro kolxoz, Otquchi qishlog'ida.